demak sakson beshinchi masala ikki yuz yigirma yetti butun to'rt foizda kalsiy gidroksis eritmasiga necha litr karbontan gidrit o'tkazilganda kalsiy ionlarining yarmi cho'kmaga tushib yarmi qolgan yarmi gidrokarbonat ioni saqlagan yeritma hosil bo'ladi demak tasavvur qiling idish turibdi idishni ichida kalsiy oh ikki mana shuni eritmasi turibdi endi u ikki yuz gramm bo'ladigan bo'lsa mana shu eritmaning massasi u 100 foiz bo'ladi to'g'rimi 100 foiz eritma turibdi uni ichida 7.4 foiz kalsiy gidroksid mana bu erigan modda 7.4 butun foiz yetti foiz qancha desak bizaga 14.8 kelib chiqadi demak 14.8 bu mana bu kalsiy gidroksid eritmaning ichidagi erigan moddaning massasi kelib chiqadi demak mana bu kalsiy gidroksid karbant angiderit ta'sir ettiryapti mana shu so, kalsiy gidroksidga va to'liq borgan va to'liq bormagan reaksiya hosil bo'lyapti ya'ni to'liq ishtirok etganda cho'kma hosil bo'ladi bizaga to'liq ishtirok etmaganda mana to'liq reaksiya bormaganda gidrokarbonat ioni saqlangan holatdagi tuz hosil bo'ladi demak mana bu yerda reaksiyasini yozib qo'yganman alohida qilib kalsiy gidroksid to'liq karbonta ta'sir ettirib to'liq reaksiya borganda kalsiy karbonat hosil bo'ladi cho'kmasi va agar reaksiya to'liq bormasa mana kalsiy gidrokarbonat hosil bo'ladi mana gidrokarbonat ioni mana bu qism bo'ladi demak yarmi gidrokarbonat ioni hosil bo'lgan yarmidan cho'kma demak umumiy o'n to'rt butun sakkiz gram karbont kalsiy gidroksidining yarmi reaksiyaga e, to'liq kirishgan yarmi chala kirishgan bo'ladi demak o'n to'rt butun sakkizd ikkiga bo'l yetti butun to'rt grammdan ekan demak mana bu yetti butun to'rt gram reaksiyaga kirishgan bu ham yetti butun to'rt gramm reaksiyaga kirishgan endi amaldagi massasi bu yetmish to'rt gramm edi yetmish to'rt gramm bo'lganda ishtirok etayotgan karbont angidritning hajmi bu yerda bir mol turibdi hajmi bir molning hajmi yigirma ikki butun to'rtga teng bo'ladi litr demak yetti butun to'rtida qancha desak bizaga ikki butun yigirma to'rt litr hosil bo'ladi bu to'liq borgandagi karbont angidrit demak bu yerda yetmish to'rt gramm bo'ladi buning bir molni massasi va bir mol kalsiy gidroksid bilan ikki mol karbont angidrit reaksiyada ishtirok etib bir mol kalsiy gidrokarbonat hosil qiladi endi kalsiy bu yerda karbont anggidritning moli ikki mol bo'lgani uchun hajmi ham ikki marta katta bo'ladi qirq to'rt butun sakkiz litrga teng bo'ladi end yetti butun qancha desak bizaga 4.48 litr kelib chiqadi demak bu chala borgandagi karbonta gidrit bu esa to'liq endi ikkalasini yig'indisi 2.24 butun yigirma ikkalasini yig'indisi bizaga 6.72 litr bo'ladi demak reaksiya uchun to'liq olingan karbonta nidridning hajmi olti yetmish ikki d variant bo'larkan